Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 6-aprel haftaning shanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Toshloq mahallasida Furqatjon. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Hali yaxshimi, charchamadim. Furqatjon ukamizni qo'rasdamiz. Mana mo'jazgina qo'yxona ekan, shu yerda sotiladigan jami necha bosh? Bugun bir 40 ta oshxona chiqaramiz. Ama hammasi sifat darajasi bellashadigan. O'zi qo'chqonlar kelgan 40 bosh. Videoni oxirigacha ko'rsangiz to'liq ma'lumotlarni beramiz. Albatta like bosishingizdan chiqib qolmasa, agar like tekin. Like ko'proq bostirsangiz, zo'r-zo'r qo'chqonlarni bundan yog'ib chiqarishni boshlaymiz. Sog'liq so'ragan akalarga ham yozib qo'yinglar, sog'liq, sir, nima so'rasalar hammasidan topib, qidirib chiqarib beramiz. Furqatjon, qo'chqonlar qaytdan keldi. Xudo xohlasa aka, bular hammasi hisora. 20 dona soni. Hammasi qo'chqor, sog'lig'i yo'q. 20 ta qo'chqor aka bular. Qayerdan keldi? Bular Tojikiston hisori deydi. Bizga mana Qirg'iziston orqali kirib kelyapti. Tojikistondan kirib kelyapti bular ham. Yedi ishchi sog'liqlari. Yedi ishchisi xudo xohlasa bugun 3-chi kun bo'ldi bular tushganiga. Yeb ichish boshqa hammasi sinovdan o'tdi. O'tdi. O'zlaring sinovdan o'tdingiz. Bir ushlab bunday quloq-buloqlarni ham ko'rsatib qo'yaylikchi. Endi mana shu holatda, lekin yo'q, bitta ikkitasida bor xolos bu. Mana har xil. Ko'piniki bitta. Butuni ham bor. Aksariyat butun. 50 kelikdek. Ha, 50 kelik. 50 kelik. Ama kichkina o'g'amni katta qo'chqorni sug'ri bo'pti jonivorlarga. Xudo xohlasa bu o'zlarimiz bu yilgi o'zlarining oldilarida o'tgan yilga eski betda sal eski bet ketgan bilan bemalol bellashib qo'yadigan holatda xudo xohlasa. Quloqlari juda shalpon quloq. Quloqlari sorti bor ekan bular. Sortli. Bilinib turdi, mana shunday qarang mana. Xo'p, bularda kelishib qolsak, dastlabkalari nechta olsa, qayergacha? Dastlabki xizmati bor aka, Samarqandgacha dastlabkasini qilib beryapmiz. Vodiyga bittasi ham bor-a? Bor, bor aka, bittasi ham. Nechta olsa, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha imkoniyat darajasida qilib beryapmiz aka. Furqatjon, bo'ladiganini tortishmaydigan qilib yoqtirmayman-da, lekin buncha aytding, buncha tushing, bo'ladiganini ayting, qimmat aytsak so'rayman, lekin yopishtirib narx deting. Aka, buni xudo xohlasa 20 donasiga bitta narx aytaman. Donalabga kelishamiz. 20 donasini bir joyga olamiz desa 2 300 000 so'mdan Epilus Samarqandgacha dastlabkasini ichida qilib yetkazib beraman, o'sha 2 300 000 so'm narxda ichida. 2 300 000-dani. Bitta olsa qancha farq bo'ladi tafovut? Endi 100 000 so'm plus, 100 000 so'm minus. Ichidan o'zim ko'p emas, 4 dona 100 000 so'm minus 22-ligidan to'p ajratib beraman. O'zingiz bilib bitta tushib bering. Qo'ylar narxi zo'r, lekin hali optim olganga bitta tushib berasiz. Optim olgan, xudo xohlasa telefon qilsa kelishtirib beraman. Bitta kelishtirib bitta tushib bering. Hozir muncha tushib bering desam, lekin qo'chqonlar narxi zo'r. Arziydi, lekin baribir haligi irimiga dedi. Xayriga dedi. 2 250 000dan qilib beraman aka, mayli. 2 250 000dan? Ha, 2 250 000dan jo'natib beraman qo'chqonlarga. Metr bormi bir bo'ylarni o'lchab qo'ysak? 75. 75 dan plus aka hammasini bo'yi. 75 mana shu qo'chqonimizniki. Bo'jar 75 oshiq ham chiqaveradi. Endi yangi 75 plus minus aytamiz-a? Ha, 75 plus minus. So'ragan akalarga o'lchab, telefon qilsa bemalol o'lchab, boshqasini videolarni qilib yana tashab beriladi. Ikkinchi partiyaga narkichinalardanmi? Bor, ikkinchi partiyaga mos chiqaramiz. Hozir buni to'xtatib, ikkinchi partiyasini chiqaramiz. Qo'zi qo'chqor so'raganlarga haqiqiy urubboplarsa jonivorlarni zo'ridan kelibdi g'ovlar. Ayiqpolvon, ayiqpolvon, jonivor. Bu yerda soni 7 dona. 7 dona. 7 ta bir kishini kelgan. Bir joyda turmasin, aylantirib aylantirib. Bu ozligiga yugurib ketib qolishyapti-da. Ha. Sog'lig'i yo'q ochida? Yo'q aka, bular hammasi qo'chqor xudo xohlasa. Hammasi qo'chqor, ana. Bularni o'zimiz saralab o'tdik, bularni hammasini linasi bor-da. Yaqindan ushlab bir quloqlarini ham ko'rsatdik. Hozir ko'rsataman sizga. Yuzlarini ochgan bolalar. Bu bir joyda turishmayapti ana bir qota. Quloqi ham shalpon quloq aka bularni. Bular bemalol shu uruqqa tarbiyalaydigan narsalar xudo xohlasa hammasi. Dumbalari ham joy-joyida ekan-a jonivorlar. Bittasini ko'rsatgan.
Ana canavarlar. Gap yok. Yungiga ham bir qatar e'tibor berib qo'ysin. Yaltiroqligiga. O'zini nimasini aka? O'zini yungini. O'zi to'kadigan sortidan bu. Hali qilishmaydi. Yungini olish shart emas, deng. Yo'q, faslga o'zi moslashib yuraveradi, xudo xolasa. Chunki ularda ota-onasini ko'zimiz bilan ko'rdik. Og'odamiz o'zi ham aytdi, bunga dedim, mashinga tekkizishart emasdi. Shunda hozir ikkitasi kashdan bo'lyapti, beshtasi qora. Qora, ikkitasi qora ekanda. Beshtasi qora. Bu ikkitasi uzunligini ham e'tibor qiling. Oyoqlari ham baqvat narsalar ekanda, lekin. 4 son deydi-yu. 4 son ekanda. Furqatjon, narxini ayting. Narxi muhim deydi-yu. Ha, bularni ham aka 2 million 100 mingdan qilib beramiz. 2 million 100 mingdan. Ularda ham yungini olib qo'ysangiz bemalol bo'laveradi. Prosta buni o'sha olgan odamimiz aytdi, yungi o'ziniki o'zi faslga moslashadi, tegmanda degan uchun teqqanim yo'q. Buni ham junni olib qo'ysangiz normal qo'chqar chiqadi. Buni ham bitta kelishtirib o'ting. Bu yaxshi ekmini yuzdan. Yo'q, zo'r endi. Ananayu. Ali so'rovib urganib qolganmiz. Bitta 2 million 50 dan qilib beraman. Bularni ham 50 50 o'tib beraman. 2 million 50 dan. Dastlabkasi buni ham shu Samarqandga chaqib beraman. Furqatjon, so'rasi yana o'tib berasiz. Bo'ldimi? Ha, xudo xolasa, telefon qilishaversin. Ishimiz bitadi. U xudo xolasa yo'lida qilib beramiz aka. Bitta-bitta ham ketaveradi o'shanaqa. Xudo xolasa. Menga yoqqani bor, mana shu qora ekan-da. Shu qora ushlang-da. Mana u nima? Ha, ana shu. Yo, buni so'ng mana ketdi. Ho, nani? Polvondami? Jonivar, qara. Qayiqda. O'g'ay. Ko'zlar xudo xolasi sog'lomligi ham zo'r. Dumbalariga bir tegib qo'yingda. Haqiqa. Grizzly ayiq deydi-yu. Grizzly, grizzly. Qo'yladi vaqt. 2 million 50 mingdan. 50 mingdan. Telefon qilsa. 7 dona o'zi xudo xolasa. Telefon qilsa o'zi bir kishi bor bu narsani. O'zi bir qator yungiga boshqasiga ahamiyat bersin, shuvozi bor bu qo'ylarni. Ammo toza narsalar ekan-a. Toza narsa aka bular. Qadriga yetib bir hali boqsangiz, liniyasi bor-da bir pasta. İki kişi bugünce üskülentiyi pastup getirdi. Daha olası ha. Oldu. Kingisi ki yine küçük nelerden var. Videonun ahir geçe kuramız. Ana. Pulu yengeleden sonra yengeler için pulu yengeleden. Bu yem yetti değil mi? Ha? Bu yem yetti değil mi? Yetti ha. Yetti ne böyle hazır olup. Haması. Yetti yetti de koyuldu ana. Kozunu yap. Kozularım. Odamda çarçabını çıkaradı genler sağ ol. Kozudan dün basketteydi canım Yurganda oldi ko'tarilib ketyapti jonivorda. Ah, kechib qarang. Xo'p, narxini nechi pulda aytamiz? Yosh qanaqa bularda? Bularga aka, mana 3 ta maydasi bor mana. O'zi ajrab qoldi. Ha, orqadagi mana. Ana shu 3 tasi 3 oylik. 3 oylik mana. 3 oyga ketyotgan mana. Faqaydangi o'zi ajrab qoldi. Mana shu tasi o'zi nariga, narigilar 4 tasi kattaroq. 4 oydan ketganlar. Xo'p, pullar nechi pulda, nechi pulda? Prosta hali 2 ta, 3 ta ham qo'ymaydi. Qo'shvardi. Bo'ldi, bo'ldi, tamam. Aka, bitta narx aytaman bularda. Aha. Mana bu 3 taga 1 million 700 mingdan berishsin. Nariga mana 4 ta kattaga 1 million 900 ming so'mdan beraman. Qo'y suyug'ini bir-biriga chachib hisoblab olish bo'ladi. 1 million 800 ekan. Ha. Ha? Yo'q, 1 million 800 oshiroq. Mana ularni aytaman. Kattalarni 19 da mana ko'rsatgan mayda emasda bular ham. Ajratuvchisini mayli 1.7 dan jo'natib beraman. 1.7 dan. Kesek ehtiyot qiling. Lekin. Mana shu to'rtalasi 1 million 900. 1 million 900 dan bular. Mana bitta-bitta o'tkizsak, hop. Oqini so'ragan ekanlarga oqidan ham bor ekan. Mana sheralar. Lekin qo'ylar charchoq zo'r chiqibdi. Ha, 3 kun bo'lib qoldi-da o'shunga. Kichkinalar 1 million 700 a. Kichkina 3 tasini 1.7 dan beraman. Mana endi mana kattalarni hech yo'q. 19 bermasak, qoplamaydi. Zo'r zo'r. Menga qarang. O kichkinalariga o'zingiz bo'lib bir chiroyli qilib o'tib bering. Sal jussasi kichkinaroq qo'yishyapti menga. Telefon qilishaversin. Xohlasa, kelishamiz. Quyuq suyuq qilib aytib qo'ying narxini. Hop, shu hisoblab ol. Chachyurdimi? Ha, chachganim yo'q. 18 oshiroqdan tushadi quyuq suyuqda. Oshig'ini, lahtalarini olib tashlang. Telefon qilishaversin, bo'ldi. Kelishamiz, xohlasa. Tugadi? Ha, mana shu oxir partiya. Nomerlar aytib qo'yingchi. 94li. 300 80-50. Yana bormi? Yo, bitta shuni qo'yamiz. Hurmatli obunachilar, aytilgan raqamlarda Telegram, WhatsApp bor. Telegram, WhatsApp bor. Bemalol aloqa chiqarasiz. Qanaqadir qolib ketgan
malumatlar bolsa sizlarga yetkizib beradi. Bundan tashqari davomi bor. Qo'chqorlar yana yo'lda kelyapti ekan. Ularga ham aloqa qilsalaring, kattasidan desmi, kichkinasidan hammasidan topib beraveradi. Shuning bilan bugungi videolarga yakun yasaymiz. Hamma chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Telefon ishlayaptimi? Yana bitta nomer qo'yib qo'yinglar bo'lsa. Ayting, ayting. 93-118-50-50. İkinci nömrümüz 94-380-50. Hazır şunun menzilde köpçelik anokuladı. Buyur. Taşlağ mahalle uygulamından. Darya boyuda. Saroyda, Center'dan, Svitofor'dan doğru Darya'nın boyuna çıkıp geliyordu. Darya'nın boyuna doğru çıkıp geliyordu. Ki Darya geliyordu. Sır Darya'nın. Sır Darya'dan. 200 metrele yürgende. Firmanı. Şimdi firması. Farhat firmi. Farhat. Can, fermer ukamiz var. Uşalarda firmasının yanında da joylashgan ekan. Kelaverasizlar akalar. Hamma yomon.